kanalimizga obuna bo'ling sizlar uchun qo'rqinchli multiklar chiqarishda davom etamiz men sizlarga hozir hayotimda bo'lgan voqeani aytib beraman oyim va dadam tog'amning tug'ilgan kunini nishonlash uchun ularning uyiga mehmondorchilikka ketdi meni ham bor dedi ammo men unamadim chunki ular ketgandan keyin men xohlagan ishimni qilaman o'zim yolg'iz qo'rqar edim ammo bunga qaramasdan men qo'rqinchli kino ko'rdim kino tugagandan so'ng dushga borib yuvunmoqchi bo'ldim hamda dush tomon bordim dushda o'zim yoqtirgan qo'shiqlarni qo'yib mazza qilib cho'milar edim ammo telefonimning zaryadi tugab qoldi televizor bor xonaga borib youtubega kirib o'zim yoqtirgan playlistlarni qo'ydim borsam chiroq o'chib qolibdi chiroqni yoqdim dushga kirib cho'milishda davom etdim qo'shiqni kalonka bilan teng kuylardim juda ham ajoyib shu payt birdaniga chiroq o'chib qoldi la'nati men juda ham hayron bo'ldim aksiga olib hattoki musiqa ham jim bo'lib qoldi musiqa ham o'chdi musiqaning o'rniga qandaydir g'alati ovoz kelardi juda ham g'alati kimningdir tiqiratgan hatto qadam tovushlari eshitilardi xuddi xayolimda tashqaridagi bir xonada kimdir turib u chiroqlarni o'chirib qo'ygandek so'ngra haligi qo'rqinchli ovozlarni chiqarayotgandek edi ammo bu shunchaki xayolim edi men belimga sochiqni boylab tashqariga chiqmoqchi bo'lib eshikni bir urgan edim chiroq o'zidan o'zi yonib ketdi mening uyimda juda ham g'alati ishlar bo'lyapti yoki bu mening haligi qo'rqinchli kino ko'rganimning ta'siri eshikni asta sekinlik bilan qiya ochdim oyi dada sizlar o'chirdingizmi musiqani hech kimdan ovoz kelmadi tashqariga chiqmoqchi bo'ldim qo'rquvimni yengib ovoz kelayotgan tomonga borishga qaror qildim ovoz televizor bor tomondan kelardi qanday dahshat bir nimalar singan ovozi kelardi men pastga birinchi etajga qaradim u yerda ne ko'z bilan ko'rayki oyimning barcha idishlari likob turli xil narsalar sinib yotardi bu o'zim yolg'izligim sababli juda ham qo'rqinchli tuyular edi qanday dahshat a men asta sekinlik bilan zinadan pastga tushdim hamma yoq ag'dar to'ntar edi shu payt bir xonadan shkaf ochilgan ovozi eshitildi dahshat men o'sha xonani eshigini tortdim ammo eshik quluf edi meni juda ham uyqum kelar edi shu payt tepadagi zinadan kimdir juda ham tezlik bilan tushayotgan edi qadam ovozi men tomon yaqinlashardi men eshikni -no ochib eshikka ya'ni tashqariga yugurdim shu tariqa ota onam kelguncha sovuqda juda ham sovuq qotib garaj yonida ularni kutib o'tirdim shu payt ota onam ham keldi ota onam bu yerda yalang'och o'tirganimni ko'rib kulishdi so'ngra ular bilan ichkariga kirdik men juda ham qo'rqardim shu payt oyim ey bilol bu yerni kim ochdi men bu yerni qulflagan edimku deb menga baqirdih nima axir men bu yerni ochib ko'rganimda bu yer qulf ediku zinadan qadam ovozi eshitildi u yerga bordim dahshatne ko'z bilan ko'rayki u yerda bir amaki qo'lida bolg'a bilan ko'ziga qandaydir niqob taqib olgan edi u menga qarab kuldi va menga tashlandi ha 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 baribir ushlandingku bolakay